Yo, hamma salom bola sizlar Cyber PUBG. Bugungi videoda biz qanday qilib PUBG'da ulanishni короче o'rgataman. Birinchi navbatda biz mana bu yerga kiramiz. Xo'p, keyin mana bu yerga kiramiz. Mana shu odamchani ustiga bosamiz. Keyin bu yerga bosamiz. Bosasizlar. Sizlarga kim kerak bo'lsa, o'shani yozasizlar mana. Endi bu yerdan buni bosasizlar. Mana chiqib keldi. Men kerakli odam. Endi plus ustiga bosib, boyagi xohlagan so'zlarni yozasizlar. Sariq sariq narsani bosasizlar. Bo'ldi, boradi. Men allaqachon bunga bitta tashlaganman. Bu ukamni akkaunti. Xo'p, endi bu yerda mana bu X ni bosamiz. Xo'p, keyin yana Crush the mana bone, I am the hunger. I am the throne you love Endi me men deeper. Birjani qabul qiladi. Mana mening ukamni akkaunti. Xo'p, endi mana bu plus ustiga bosamiz. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Mani akkauntdan bosaman, ukamni akkauntidan. Xo'p. Xuddi mana shu pluslarni bosadi. Mana. Mana qanaqa keladi. Mana shu птичка ni bosasizlar. Bosalaring. Bolalar. Meniki mana Bruta bola to'g'ri Bruga PUBG'nikilar. Mana ukamniki, bunga ham Bruta qo'yinglar bemalol. Obunachilarim bilan o'ynaymiz. Qani obunachilarim qanaqa ekan? Ko'ramiz PUBG'da. Mana xohlasalaring rasmga olinglar. Xohlasalaring hozir tez videoni to'xtatib kiringlar, kiringlar hozir. 3 ga sanayman. Videoni to'xtatinglarda kiringlar. PUBG'ga. Hop, unda bolalar xayr, kirgan bo'lsalaring ozgina vaqt turdim. Kirib turib mana yozib qo'yasizlar. Bo'ldi, hammaga xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha.